Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana keyingi eshigini ham bitirib oldik. Краска, laklar Daewoo. Матовый bo'ldi hammasi. Gullari ham o'ziga mos bo'ldi menimcha. Mana, o'zlaringiz baho berasizlar. Bittasini qo'yib kelgandik, bu ikkinchisi. Manimcha, Navoiyda yo'q holi. Bunaqasi. Eshigi orqa ollagi bir xil. Bu orqa tomoni, ollak tomoni ham xuddi shunday. Shishalar каленый qilingan. Orqa tomoni ham ko'rinsa, hozir ko'rsatamiz. Yoqqan bo'lsa, bitta layk. Hurmatli mijozlar, e'tibor uchun rahmat.